Koreyada manikyurni qanday va qanchaga qilishiga qiziqadiganlar bormi? Agar qiziqadiganlar bo'lsa, shu videoni ko'ring. Birgalikda manikyur qildirgani boramiz. GRVM manikyurchini yoniga ketdik. Koreyada manikyurchini yoniga bo'lmishga o'xshab ham borsa bo'laveradi, chunki bitta xonada men bilan va manikyur qiladigan kishidan boshqa hech kim bo'lmaydi. Koreyaning kosmetologiyasida labimga filler qilganimda shunaqa ichadigan dori berishdi. Koreyaning bolnitsa va aptekalarida surtiydigan yoki sepadigan dorilar bermaydi, faqat ichadigan dorilarni ko'proq beradi. Manikyurchi opa bugun soat 12 dan ishga chiqaman degandilar, lekin menga 12 da emas, soat 10 larda chiqa olasizmi deb so'raganimda, agar 10 ming qo'shib bersang, 10 larda chiqib manikyuringni qilib beraman degandilar. Shunaqa qilib pul ketsa ketsin, narani vijdoni ketmasin deb 10 ming won qo'shimcha to'ladim. Lekin bu ham itvachcha boqarkan, даже ishxonasiga ham itvachchasini olib kelibdilar. Lekin bu yer yangi ochilgan manikyur xona ekan, bu yerning egasi meni hozir tirnog'imni qilib o'tirgan qiz. Karis opadan erga tegish niyatingiz bormi desam, yo'q dedilar. Nimaga deb so'rasam, hozirgi yigitim meni boshqarishga harakat qiladi. Agar erim bo'lib qolsa, undan-da battar boshqarishga harakat qiladi. Bu menga kerak emas. Ortiqcha bosh og'rig'i deyishdi. Bu hali oxirgacha bitmagani, shunaqa qilib 2 soat kutib, oyoqlarimni chivinga chaqtirib. Koreyada chivinlar juda ham ko'p. Bu esa rezultat. Bu manikyurga men 55 ming won to'ladim. O'zbekistonda shuncha chiqargan. Nima deb o'ylaysizlar?